Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohus somad. Lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohus somad. Lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohus somad. Lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illalloh, vallohu akbar, Allahu akbar va lillahil hamd. Bismillahirrohmanirrohim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq va min sharri ghasiqin iza waqab va min sharri naffasati fil 'uqad va min sharri hasidin iza hasad. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illalloh, vallohu akbar, Allahu akbar va lillahil hamd. Bismillahirrohmanirrohim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illalloh, vallohu akbar, Allahu akbar va lillahil hamd. Bismillahirrohmanirrohim. Assalatu Vassalamu alayka ya Rasululloh. Assalatu vassalamu alayka ya Habiballoh. Assalatu vassalamu alayka ya xayr xalqilloh. Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. O'qigan hatm yasinlardan, aytilgan salovatlardan, qilingan ihsonlardan, bitgan savobidan Parvardigori avvalo ismi zotingga, ikki olam sarvari Payg'ambarimiz Nuri Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam zot tufayli barcha o'tgan avliyolar, mazar mashayxlar yer vakillariga, ashudaki yer vakillariga, shu manzildan avvali va keyingi o'tganlarga, shayda qo'lashtirganlarimizni o'tganlariga, xususan shu Xo'jakamda xonadonidan umidvor bo'layotgan ota avlod, ena avlod, bobolari, momolari avlodlariga, katta katnalariga, dadalariga, buvlariga, qaynota, qaynonalariga, xudo andalar, yor birodarlar, yo'q-yo'qlardan, qo'ni qo'shnilardan umidvor bo'lganlarni ruhbonlarga, xususan Havoxon ruhbonlariga baxtli qildik. Oxiratni abad yotgan yerini jannat boshlaridan qilib, orqasida qolganlarga sabr jamil ato etgin. Parvardigorim mana bu qilayotgan ihsonlarni Alloh dargohingda beriga qabul eylagin. Bularga sababchi bo'lgan mana bu chevaralar ekan Parvardigorim, umriga, rizqiga Alloh barakasini bersin. Mana bu har kim ko'rsa havas qiladigan yigitlardan bo'lib yurib, ko'zlarni quvontiradigan yigitlar bo'lib yuribdi. Alloh bizni nasib ro'zi yarasin. Parvardigorim diniy ilmlarni ham, dunyoviy ilmlarni ham egallab, Parvardigorim vataniga, yurtiga, mana bu ena otasini koriga yaraydigan solih farzandlar bo'lib yuribdi. Alloh nasib ro'zi yarasin. Parvardigorim bularni baxtiga dada buvalarini, katta katnalarini, bobolarini umriga, rizqiga Alloh baraka berib, Parvardigorim shularga mana bu Xo'jakamni boshliq qilib Parvardigorim nevara chevara bunaqalarni ko'pini ko'rishdi, shularga nasib ro'zi eylasin. Parvardigorim aram bo'lgan qilayotgan dehqonchilik, chorvachilik, bozorchilik, parandachilarga o'zing barakangni bergin. Parvardigorim talab maqsadlarga o'zi yetkazgin. Mana bu Hoji onam bilan birgalikda Shu nevaralarni, sevaralarni rohatini ko'rish bularga nasib ro'zi eylab, hoji akamni Parvardigorim bularga bosh bo'lishdi, shunga ham nasib ro'zi eylasin. Sabar Xudoya, yurtimizni tinch qilgin, yurtboshimiz salomat qilib, Parvardigorim yurtimiz yanada obod bo'lsin. Dardmanlarimiz bor, dardiga shifo bergin. To'y qilaman, uy solaman, ro'zgorimni but qilaman deb safarda yurganlarni safarini bexatar qilgin. Mana bu Rossiyada yurgan Parvardigorim Temirbekni ham oxiratini obod qilsin. Hojatdan joyini jannat bog'laridan qilsin. Yaqinlariga sabr jamil ato etsin Parvardigorim. Parvardigorim umrlariga, rizqlariga Alloh barakangni bergin. Kamlik, karamlik ko'rsatmagin. Martabalarini ulug' qilib, el oldida yurgizgin Parvardigorim. Ya Alloh ya Taolo o'zini ma'rifatiga, muhabbatiga yetkazsin. Jannatiga, jamoliga hammamizni musharraf aylasin. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Rahmatga ya Rabbi. Allohu Rahmat, rahmat.